Xotinni deydi, ruxsatsiz erkak kishi 4 oydan ortiq uzoq joyga safar qilib ketolmaydi deydi. Bu bitta haqqi deydi. 4 oydan ortiq uzoq safarga ketmoqchi bo'lgan odam xotinni rozi qilmasdan ketolmaydi deydi. Bu bitta haqqi deydi. Yana bitta haqqi shuki, xotinni bo'yniga o'g'il bola odam ayasi bilan dadasini xizmatini yuklab qo'yolmaydi deydi. Bizning nomardchiligimiz shu bitta. Qayna bilan qaynotani xizmatini kim agar kelinga vojib desa, u odam ko'r bo'lsin iloyim. Birovda haqqini haqlanmaydigan odam shariatning ilmini bilmasa, indamasin, gapirmasin. Taqvo iymon asli bu fiqhiy masala. Fiqhiy masalani o'zi gapirib bo'lmaydi mavizada. Lekin odamlar birovda haqqidan qo'rqmaydigan bo'lib ketganligi uchun bu narsani taqvo iymon istadi. Lekin taqvo iymon aytadiki, meni deydi, bu gapimdan deydi, odamlar deydi, bir narsani tushunmasinlar. Nimani? Bu qaynota bilan qaynani xizmatini qilmasin deb da'vat qilyapti demang deydi. Bilib qo'yingki, xotiningiz o'ziga vojib bo'lmagan vazifalarni qilyapti. Sizlar meni hurmatni qiling demoqchi bo'lib gapiryapman deydi. Tushunarli bo'ldimi? Uni xizmatdan qaytarish emas, odam g'irt begona odamga xizmat qilsa ham savob oladi. G'irt begona odamga xizmat qilsa ham Xudo unga ajr beradi. Endi vaqtiki bir xotin, bir kelinchak dada qaynotasi bilan qaynasiga xizmat qilsa qanday qilib savob olmaydi? Albatta savob oladi. Uni baxti, uni saodati shularni duosini olishlik. Faqatgina o'g'il bolalarga aytyaptiki, ko'zingni och, u bunga vojib bo'lmagan vazifalarni qilyapti.